Bu mahallanın bitta narsasini aytmoqchiman. To'g'rida agrar universiteti bor. Agar puli bo'sh turgan akaxonlar bo'lsa, olib qo'ysa, bemalol 2,5 millionga ijaraga qo'ysangiz bo'ladi. Bu zo'r variant bu ham, o'ylab ko'rasizlar. Mana to'g'rida agrar universiteti. Yana bitta narsani aytmoqchiman. Mana bu tomondan yangi O'zbekiston massivi quriladi, ko'p qavatli uylar. Bu yana ham markaz joy bo'lib qoladi. Xudo xolasa. Bizda birdaniga 3ta uy sotiladigan 3ta uy bor. Mana birinchisini ko'rsatamiz. Narxi hammasi 350 milliondan. Mana bu namunavi uy 3 xonali uy. Xullas, hozir bu joyda uy egalari yashamaydi. Birinchi uyni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xullas, mana bu hovlisi. Bu jami 6 sotixga qurilgan. Bu yerda suv, svet, gaz bor. Uyda 85 million krediti qolgan. Oyiga qancha chiqadi buni hozir? 1 million 800 chiqadi. 1 million 800 kredit chiqadi. Xo'p, endi xonani ichini ko'rsatib o'tamiz. Mana buni oldi ko'rinishi. Mana yonboshdan kiradigan joyi bor. Mana bu katyolnisi. Katyol ishlaydi, to'g'rimi? Katyolnisi. Xo'p. Issiq suv sovusi. Mana kirgandan keyin bu namunavi 3 xonali uylar hammasini proyekti bir xil, kirganda koridor. O'ng qo'lda odatda oshxona bo'lardi. Bu yoq ham shunaqa menimcha. Va bu oshxonadan bu yoqqa balkonga chiqadi, ochiq balkonga. Ochiq balkonga chiqadi. Bitta kattagina mehmonxonasi bor bularda. Mana o'sha boyab tomondan kelgan eshik. Ko'pchilik mana bu joylarni yopib olib, yana ham chiroyli qilib olsa bo'ladi. Xo'p. Endi yana koridorga qaytdik. Chap qo'l tomondan vannasi. Bu yoqqa ham optika kelgan. Internet. Bu bitta xonasi, bu ham kattagina. 6 metr bormi uzunligi? 6 ga 4. A mana bu xonasi ham kattagina. Bu 3 xonali uyda ko'p zo'r tomoni bor. Men bir ikkita joyda ko'rganman. Mana shu xonani ham 2 ga bo'lganda. 2 ga bo'lib 2ta spalni qilib qo'ygan. Xo'p, shunday holatda mana menimcha tualet bo'lsa kerak. Hojatxonasi bu yerda joylashgan. Mana. Qisqacha tushunarli bo'ldi. Endi akamizning keyingi uylarini ko'rsatamiz. Xullas, hammasining narxi 350 million so'mdan tanlab olaverishingiz mumkin. Bu joyga bemalol kiyim, bu narsa qo'yish mumkin. Tashqarida ham bularda kladovka va tualet bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Bu o'sha yerdan kavlangan kachok deydi bu. Xo'p, biz ikkinchi uyga keldik. Mana bu uy, buni ham videoni uzmasdan ko'rsalang tushuncha bo'ladi. Xo'p, kirgan joyda mana bu 2 etajli qilib nima desa bo'ladi? Og'ilxona deydimi, molxona deydimi, qarayman tepalarda. Xashak u bu narsa saqlash uchun mana devorgacha akamizning uylari. Xo'p, mana bu asosiy uy, hali ichkarini ko'rsatamiz. Bu chap tomonda garaj, bu yerda tualet bor. Uy jami 8 sotix ekan. Bu yerda gaz muammo emas, boya ham aytdik, narigi uyda ham shunaqa. Mana sentralniga ulangan. Xo'p. Mana hovli, bu uyda ham hech kim yashamaydi, buni ham sotishlari kerak. Mana bu bani. Oldinda ham o'sha og'ilxona. Ichkarish kengishgan. Sizlarga borcha ko'rsatyapmiz. Qiziqqanlar ekrandagi telefon raqamlariga chiqib o'rasizlar. Mana chegara o'sha mana bir qavatli akamizga tegishli. Narigisi o'sha qo'shning. Xo'p. Mana bu tomonda mana yozgi oshxona deymizmi, ochiq joydagi. Xullas, endi uyni ko'rsatib o'tamiz. Mana uyda asosiy binosi. Xo'p, chap tomonda oshxona va yana o'tiradigan xona bor. Kirgan joyda mana tomonda oshxonasi.
И чап томонда отурып чой пой ичадиган хонаси. Бундан чыгабыз. Түшүнчө бул шекилде. Энди мана асосу биноге кирабыз. Кирганда мага тапчанды. Дахлиз дейлер көп жайларда. Yana bitta dahliz kiramiz. Bu chap tomonda bitta xona bor. Xo'p, bitta ikkita xona va uchinchi xonasi bu. Bitta korpusdagi yana bitta katta alohida mehmonxona bor, uni ham ko'rsatamiz. Yo'g'im tushunarli bo'ldi shekilli. Bu xonadan chiqqan joyda alohida bitta kattagina mehmonxona qilingan. Buni ham narxi 350 million so'm. Bo'lishim bor. Bundan tushib bera olmaysizmi? Kelishtiradigan joyi ham bor. Telefon raqamiga bemalol chiqaveringlar. 350 million narx qo'ygan. Savdolashib, kelishib olaversalaring bo'ladi. Rahmat, bu ikinci uylarida ekan. Xo'p, endi mana üçüncü uylariga keldik. Mana shu ekan. Bu jam 15 sotka joylashtirishgan uy joy ekan. Bu yerda oqar suv, ariq suvi juda ham yaxshi ekan. Bu yerda ham gaz bor. Svet. Bu jam nechta xona? Ikki xona podvallik. Hozir hovlini ko'rsatamiz. Bu uylarda ijarachilar turar ekan. Mana yer maydonini ko'ryapsizlar. Mazza qilib dehqonchilik qilib yashaydigan joy ekan bu. Suv, chorvachilik, parrandachilik qilaman desa ham yaxshi joy ekan. Xullas. Bu zabor qo'shniniki. Mana shu beton zaborni ko'rayotgan bo'lsalaring, shu chegara i boshida ana shifra jilis o'sha bu yoqdagi chegarasi. Keng ishkana maydon. 50 metrga qadar. Amana bo'lsa uy bu ikki xona i podvallik. Hozir ichkarini ham bir-bir ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, mana shu yoqdan xona to'g'rida. Tashqariga qaragan derazasi o'sha xona. Bitta xona. Endi bu ikkinchi xonasi. Bu ikkovining tag podvalmi? Qayerdan podval? Xo'p, qisqacha shu edi. Xo'p, uchta uyni ham ko'rdik. Hammasini narxi 350 million so'm deyaptilar. O'tib beradigan joyi bor. Birinchi namunaviy uyda 85 million krediti bor boshida aytganimizdek. O'sha ekrandagi telefon raqamlarga faqat shoshilinch sotish kerak. Agar kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib takliflarni bildirishingiz mumkin. Salomat bo'lasizlar.